Muxtorbek boy akam, o'rtoqlar sizni Sarik deb chaqirardi. Agarda bu mashinadan boq so'raydigan bo'lsangiz, Sardorboy jigar bo'lib yurasiz. Zeekr 001 atiga 3,5 sekundda 100 ga chiqadi. Qalbingizda oppoq bir mashina. Sardor aka, sakadiskalada oqib ketasiz 21 ballonlar bilan. Faralarni qarang uzunligini. Hozirgi kunda Zeekrlar juda trendda. Bosib yuborasizmi deyman, Sardor aka. Bu mashinani olganingizdan keyin hech kim sizga aldiysan Sardor deyolmaydi. Mashinamiz 2022-yil atiga 42 ming yurgan. Eshikni ochishingiz bilan безрамочный oynalar kutib oladi. Mashinamiz salonga o'tadigan bo'lsak, bitta katta tablo va bitta kichkina tablo, alkantara ham ishlatilgan. Полный alkantara ekan mashinamiz tomlari. Mashinamiz saloniga 5 ketdi avvaliga. Qo'shimchasiga head-up display ham bor va panorama tomiga nechi? Voy voy voy! Mana спортивный сиденье larda oqib ketasiz. Egalari mashinani 35 ming deyishdi. Men boshni qotirmay dedim. 33 ming dollarga tushirib qo'ydim. Kelishadigan joyi ham bor.